O'zicha anavi psixolog bo'lgan, anavi ayollarga motivatsiya beradigan odamlar ko'payib ketgan. Ayollar hozir bittasini videosini ko'rib qoldim, shunaqa yomon asabiylashib, jahlim chiqib ketdi. Nimamush, ayolga mehr, faqat mehr berish kerak, ayollar baxt uchun yaratilinganmish. Nima, erkaklar nima uchun yaratilingan? Erkaklar yerdan chiqqan qo'ziqorinmi? Oilam, uyim, joyim, ayolim, otam, onam uchun deb yelib yugurib, mana qishi sovug'ida tinim bilmay ishlab, yozi jaziramasida ham hech nimaga qaramay oilasi uchun ko'chaga chiqib ishlab pul topib kelayotgan erkaklar nima uchun yaratilingan? Mani erim bir oyda bitta kafega olib borsa ham, bir yilda bitta ro'mol olib bersa ham, erimdan yaxshisi yo'q. Man ko'rib turibman qanaqa biz uchun mehnat qilib, harakat qilayotganini. Biz ayollar faqat duo qilishimiz kerak. Ana har xil motivatorlarni gapini eshitib, o'zimizcha o'zimizga bir narsalar yaratib olmasdan, bir haftada bitta bo'lmasa ham gul berib turmasa, ayol kishini sevmagan hisoblanarmish. Mana холодильник ingizni oching, холодильник ingizda ovqatingizga go'shingiz bormi, ro'zg'oringiz butmi, kartoshka, piyozingiz bormi? Bir haftada bir marta onangiz uyiga borib turibsizmi, to'rtta issiq non ko'tarib? Yana nima kerak? Ayollar noshukur bo'lmaylik, eshitmanglar shunaqa psixologlarni. Psixolog ham demayman unaqalarni, psixlarni gapini umuman eshitmanglar. Faqat erimizni duo qilaylik, iloyim erkaklarimizni tani sog' bo'lsin. Shu qatorda mani turmush o'rtog'imni ham, man ularni juda ham yaxshi ko'raman.